2 oydan beri og'ayni o'zi gaz ballonni ortib beryapti, Xudoga shukur, yaxshi. Endi har doim shunday bo'lsin, nazoratni kuchaytiringlar. Hozir mana issiq bo'ldi, ob havomiz ham, mana yomon kunlarimiz ham yaxshi kunlar bo'lib qolar. Rahmat xalqimizga, boshqamizga, xizmatkorlarga ham rahmat. Sizlardan omon bo'lingizlar. Ha, endi kamimiz bo'ladi, biz yolg'on qildik, yolg'on chiday olmaganimizdan qildik. 6 oy bo'lib ketgani Omon yo'qmi? bo'lingizlar, rahmat sizlarga. 6 oy bo'lib ketgani yo'qmi? Ha, yo'q, 6 oy bo'lgan yo'q. Endi 2 oydan oshib ketdi, 2 oy bo'lsa, 2 oshib ketdi. Endi ko'p ko'pirtirmasang bo'lmaydi-da, ko'pirtirmasang urushmaydi, bo'lmaydi. Ko'paytiradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Uzr. Xo'p. Xato gapirgan bo'lsak, uzr. Mayli, rahmat sizga. Boyjon, xo'p, sog' bo'ling. Aka, bu yoqdan nomerimni yozib berdim. Ha, mana gazchilar keldi. Mana bu bir marta bizning gaz ballon qolib ketgan ekan. Mana hozir olib ketyapti. Endi gazdan e'tirozim yo'q. Mayli, rahmat. Og'aynilar. Shu. Bir safar qolib ketganda bolaringiz chilangarlar almashgani uchun. Ha, Yangi chilangaringiz endi kelib shu yerdan olib ketadi, qolmaydi endi. E'tiborsiz bo'lib qolgan shu sababli. Ha, Ha, endi shu bir qolib ketgan safar ekan qolib o'tgan ketgan safar. ekan. Bo'pti, mayli. Shuning uchun kechikib ketgan ekanda. Yaxshi bu, rahmat. Garchi